Mana ismim Alisher Ulug'bek. Sizlar 1 oy kutdik bu yoqqa kelish uchun. Bu yerga qo'ldan kelguncha, короче, qo'ldan kelguncha xarajat qildik. Keyin mana yerda запрещено narsalar bor ekan. Adam aytdi, bir oydan keyin boraman, подписчик laringni aytadi. Mana hozir bitta gulli bitta ustiga o'tirish mumkin emas deyishgan, befarosatlar ustiga o'tib olgan. Tarbiyasizlar. Ko'masib qo'ygan, ana ichkaridan o'tib olishgan. Farosatlar. Bitta daraxtlar. Shu yerda kelish uchun 3 million yig'dim. Yarmi ketdi, kamida 500 mingni ketdi hali. Endi ichkari ko'rasizlar. Assalomu alaykum. Aka, Mana shu yerda ichkariga kirib ko'raylik. Qanday bu? Mana orqaga qaytamiz. Dunyoga mujoy. Bir mabalar bosardim qo'luncha. Assalomu alaykum. Ichkaridan chiqdim, bolalar. Mana ko'rish. Ulon ko'rdim, bolalar. Boshqacha katta ulon ekan, bolalar. Qo'rqib ketdim. Shu yerdan katta ulon bunday o'tib ketdi bolalar. Ne ko'rdimda. Dun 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 o'tib ketdi. Ey, mamam keldi. Mana bolalar. Qaranglar, hozir qo'lga kelamiz, qo'lga. Hozir qo'lga keldik. Qo'rqinchli joy ekan, balchiq. Cho'kib ketasizlar-da, bittagina oyog'inglarni tiqsanglar. Tortadi o'zini. Chiqqan. Shu yerga keldik sizlarni bolalar. Sizlarni kayfiyatinglarni ko'tarish uchun. Mana. Qo'rg'annidir suvli joyda. Mana to'g'rida ham bor joylari. Hozirlar. Qaranglar qanday narsalar. Qurbaqalar, qurbaqa. Ana qurbaqalarning uylari, qurbaqalar bolalar. Qurbaqalar qaranglar qancha ko'p. Masalan, sizga qurbaqalarni. Ana. Qo'y qayoqdan? Qayoqda yotibdi qo'y baqayam. Biza qo'ymaymiz. Ana o'ti qurbaqa. Ana bitta o'dak edi. Narsalar bor ekan. Hozir yaqinroqqa yana borib video olaman bolalar. Bitta arang o'tib olaman. To'siqlar dahshat. Запрещено, запрещено yozgan. Запрещено joydan o'tsak boshlandi o'rtoqlar. To'xta, YouTube'ga video oling. Shu yerda balchu nimalardir aytlagan boramiz. Nedir suv, g'oz, qurbaqalar. Qurbaqa emas, ulon, suv uloni mana. Suv ulon qimirlayapti, ko'rasizlarmi to'g'rida. Yo mana to'g'rida. Suv ulon bunday qimirladi. Men o'zimni Dahshat chuqur, bir 8 metr chuqurchada dahshat. Videoda kamroq ko'rinadi, chunki yaqinroq ko'raman. Dahshat chuqur bu do'stlar. Botdi chuqurligini bilmaysizlar-da. No, g'ozlarning ichida cho'milib yuribdi. Mana ulon mana qimirlayapti, qarang ulon. Mana qimirlab ketdi. Hozir 5 minut to'xtatib turaman, 5 minut bo'lsin bolalar. Qiziqarli joy, o'zinglar bor. O'rmon bolalar, o'rmon. O'rmon bor, qarang, qiziqarli joy bu. O'rmon. Boya bugun.